öz xohlagan bitta minimamni yopib qo'yib, menga ogohlantirish xati jo'natgan. Bo'sha joyini, mashina o'tirsin-da, mana bo'shatadi. Hayotda bo'shatgan joylar. 2 yilda bitta joy olganman, mana shu joyim deb qo'yyapman. Mana skuterlarning ichiga, mana qarang, mana oddiy mana. O'sha yerda odam bo'lsa, yo avariya bo'lsa, nimadir holat bo'lsa, ruxsat bergan bizlar. Birinchi o'rinda. Ha, o'tda yo'q tushyapti. Boshqa joyga turishga rozimisizlar? Musulga yaratman narsangni degan odam. Mana orqada yuribdi mana. Kim bular? Men bilmayman. Ke o'sha joy bo'ladimi? Olib bera olasizlarmi? 1-2 oyga bo'lsa ham o'sha joyi, o'sha orqadan berilsin deyapmiz. Shunga ham bular ko'nishma. Mayli, baytni bo'shatib beramiz. Boshqa odamning ko'zi bor. Qo'pol qilib gapirganda, qo'yib qo'ygan, pulib qo'yganmi? Nima qilsa kerak? Bo'lmasam nimaga? Nimaga u choy? Siz kim bo'lasiz, okey? Sestan? Bo'ldi, bular bilan gaplashing. Boshqa bo'lishi mumkin. Chunki shu insonlar bizni mana qayerga любой гайдуге majbur qotgan o'zimiz O'zbekistondan chiqib ketishimiz mumkin. Bu shartnomaga zid keladigan mahsulot bilan amalga oshiriladi. Boshqa tashkilotlardan kelib turib, ishtirok top ketsa, ruxsat berganingiz uchun sizlar javob berasizlar. Ko'p tadbirkorlar o'zaro kelishmovchilik bor. To'xtanglar, iltimos, to'xtab turinglar. Kelasan, buyruq berasan, yig'ishtiray, yig'ishtirmasa musur berqatasan degan bu bor. Ammo lekin sizlar orqali kelib tushayotgan jarimani biz to'layapmiz. Bizani ham to'g'ri tushuninglar. Bu mana milliy kvartira bor, seni syomkaga olishga umuman xodimlarda haqqing yo'q deb. Sizlarni bozor hududidan haydab chiqarish hech kimda niyati yo'q. Sizlar xohlamaydigan bo'lsangiz, chiqarib yuborishga haqqingiz bor hozir. Tirikchiligimiz uchun yarashtirib turib turaylik bahorgacha. Bahorda hamma xohlagan joyga chiqib ketadi. Mayli, hammalar ko'rganidan xursandman, sog' bo'ling. Siz kelmaysiz. Meni o'z mendan so'ramasdan, boshqa qilmasdan, o'z xohlagan bitta minimamni yopib qo'yib, menga ogohlantirish xati jo'natgan. Qani shartnoma bo'limini boshlig'i? Qani Komil aka, aka-ukalar? Hamma yo'qni yillab yotdi. Qarang, boshliqlar hamma yo'qni yillayapti-da. Kambag'alga men bittan bitta joy olganmas, qarang. 2 yilda bitta joy olganman, mashina joyim deb olib qo'yyapti. Mana skuterlarning ichiga, mana qarang, mana oddiy mana. Mana bular olib qochadi. 400 ming so'm pul to'layman. Men bitta 3 ko'chiz 10 tigimga 2 million so'm pul to'layman. Yana undan tashqari nalogi bor. Bo'ldi, opa, o'zingizlarni bosinglar, baqir-chaqir qilmanglar, bo'ldi, sekin gaplashamiz hamma narsani. 20 ming kam 2 million. Bo'ldi, opajon, men eshitmayman sizni. Bo'ldi, baqir-chaqir qilmanglar, iltimos sizlardan. Komolovni chaqirish kerak, Komolovni chaqiraylik. Bular chaqirib bermayapti bular. Chaqiring o'sha odamni ko'ringlar, chaqirib beraveramiz. O'sha odam chaqiringlar, okey. Ikkinchi guruhda nogironligim bor. Shuni ham inobatga olishmay, qayta-qayta sizga nima qilishadi-da? Yo, joydan sizga murojaat qilsam, yurisakanlar. Ya. Mana bizga kerakli odam. Mana qarang, musurga yaratman narsangni degan odam. Mana orqada yuribdi mana. Kim bular? Men bilmayman. Shularga odam. Kim odam, aka? Kim? Ertaga narsasini musurga yaratib qarang. Mana bular. Kim bo'lib ishlaydi, buni bilmayman. Menga boryapti-da, mana videoda ko'rib turibsiz. Musurga yaratganlarini deydi. Bu odamda ham normaliy joylari bor. Bular zo'r joylarda ovaganda xodimlar. Biz kambag'allar bitta joyimni ham ko'ra olmayapti. Bitta joyimni. To'xtanglar, iltimos, to'xtab turinglar. Voy, ishni bitiringlar. Hozir opa, to'xtab turing, iltimos. To'xtab turinglar. Hop, baqir chaqirda nimadir o'zgarib qolyaptimi? Turimiz hozir baqir chaqir qilib. Boringlar joyiga, o'rganinglar, ko'ringlar. Sekin yechinglar o'sha narsani. Biz bor ekanda borib ko'rib, aylanib bemalol hammasini safga qo'yib kelamiz. Mana shu yerda savdo qilamiz. Mana shu yerda 4 ta qolganmiz o'zi, 5 ta. Mayli, bu yerga mumkin bo'lmasa, shunchalik chang-pang bo'ladigan bo'lsa, ko'kni buzayotgan bo'lsa, shu yerga akfa qurib yeyinglar. Mayli, to'lovini qilamiz bir xil qilib. Yoki bu joy bo'lmagan taqdirda, bu yerdan radidan qurib beringlar deyapmiz. Boshqa narsa so'ramayapmiz. Skuter kelmaydi bu yoqqa, araba kelmaydi. O'zimiz avtobusdagi klientlarimiz o'zimizda qoladi. O'zi mana bu yerda rasa qilib turgan bo'lsam, 500 ming so'm, 600 ming so'm savdo qilaman. Bozor byudjeti uchun 80 ming so'm pul ajrataman. Arendamga bor, nalogimga bor, bir sestanaqasiga urib turasiz, shunga to'lab turaman. O'shanda bo'lsa ham orqadan, vaqtinchaga bo'lsa ham, qachon qurilish bo'lsa, bo'shatib bersa, bo'sha orqadan berilsin deyapmiz. Shunga ham bular ko'nishma. Mayli, baytni bo'shatib beramiz. Yoki akfa qilib bersin, bo'shatilmagan holat. Akkuratni qilib. Bular va'da bergan, bizga va'da bergan odamlar chiqqani yo'q. Endi qarang, yana bir sizga savol. Mana o'zingiz ko'ryapsiz, bot avtobus yuradigan, transport vositasi yuradigan joylar. Undan tashqari bu taraf hozirgi ko'rsatgan taraflari bu transport vositasi
turadigan, doimiy surunkali turadigan transport vositasiga mo'ljallangan. Kadastrimiz hujjatlarida ham transport vositasiga belgilangan, ajratilgan joy. Endi hozir o'zingiz bilasiz, transport vositasini yosh bola ham siz kim bo'lasiz, okey? Sestan? Bo'ldi, ular bilan gaplashing, okey. Boshqa bo'lish mumkin-da. Hozir bitta transport vositasi kelib, shularni mana buzib tashlasa. Kim javob beradi? Putichi javob beradi. Xo'p, opa, bu yerda nima qurilyapti o'shani? Nima qurilyapti bu yerda? Bu yerda hozir yo'lga ajratilgan joy. Mana keladi-da, tekshirdan shahar hokimiyatidan ham boshqasi ham kelganda, nimaga transportga, vositalarga surunkali turadigan joyga siz savdo shoqobchalarini qo'yib tashlagansiz deydi. Birinchidan. İkinciden şartnoma asosida pul to'layapman deyaptilar, soliq to'layapman deyaptilar. Ammo shartnomada faqatgina suv belgilangan yoki shu ma'lum bir tovar ko'rinishdagi belgilangan miqdor. Ammo lekin bular sigaret chakil savdosi bilan shug'ullanadilar. Yana boshqa narsa bu shartnomaga zid keladigan mahsulot bilan amalga oshiriladi. Mana siz hozir o'zingiz amin bo'ldingiz. Mana o'zimiz bemalol gaplashishga imkoniyat bo'lmayapti. Chunki gaplarimiz, suhbatlarimiz ko'pincha bir tomonlama bo'lib ketyapti. Okay. Ana o'shanchi mana siz xodimi. Mana ko'ryapsiz o'zingiz. Nima yengillik qilib bera olasizlar bularga hozirgi paytda? Shu ajratilgan belgilangan joylarimizdan birga borib ko'raylik deymiz. Ko'raylik bular. O'tiringlar deymiz. 1 million 980 ming agar qimmatli qilayotgan bo'lsa, mana bu qiz ovqat qiladi. Bu qiz suv sigaretlar sotadi. Kelinglar bitta mashinaga katta zontikka kelinglar sig'sanglar, sizning suv sigaretingiz ketadi, sizning ovqatingiz ketadi. Ana chiqimi ham kamroq bo'ladi. Mana ko'ryapsizmi, mana shu palatkalar turgan joyda 400 ta tadbirkor kechqurun soat 9 dan 24 soat ishlaydi xullas. Optovikli bo'ladi deydi. Optovikchilar 24 soat shu yerda o'tiradi. Itagicha narik tomonda sitruschilar bor. Orqa tomonda tarvuzchilarimiz bor. Sal chetroq o'tsangiz avtobusga xalaq. Narik tomoni zelinchilar. Kelinglar doim mana shular orasiga chiroyli-chiroyli qilib salanim tizim. Odam gavjum joyimi? Ha, oz bo'ldi. Odam hozir ko'ryapsiz-ku. Odam hozir ko'ryapsiz. Ha, tadbirkor, bu yoqqa kelinglar, men keling, opa, keling, keling, keling. Bitta bitta ikkita odam o'zgartirilganda, o'ziga o'zingizga yoqadigan, xohlagan joyingizdan tanlanglar. Agar ruxsat bersa, o'zingizga aytilgan. Men o'shitga olib boraylik. Sen mana bitta turasan, sen mana bitta turasan, ko'chirilmayapti. O'zingizga yoqadigan, xohlagan joyingizdan tanlanglar. Ikkinchi anaqamiz, yengillik bo'ladigani. Hozir bularga aytayotganim, rahbarga kirilikda, buna qilib urjanjal qilib yurgandan ko'ra, ketib bilamki, ko'chamizda himoya qilmaydimi bular? Billa borib, bir oylik, chi bo'lmasa sizlarga ligota qildirib beraylik. Bu yerga borib, yana oyog'iga turib olguningizcha, har bittalardan bir oyligini o'tib beraylik. 1 million 980 ming so'mdan. Rahbar. Bizchi biz qilmayapmiz. Rahbarga borib, shuni qilinglik. Taklif kiritamiz. Taklif kiritamiz, shularni shunga erishilik. Shuni qilinglik bo'lmasa hozir. Yo'q, shuni mana qarang. Uchmayan aka, hozir bu ma'nosiga borib o'tgan yili mana Shahzoda opa guvoh, o'tgan yili bilasiz, astanovka o'rtagacha uchib tushib ketgan ekan. Yo'q. Shamolda. Bo'lmagan bu. Mana mana shamolda. Bu bo'lmagan, shahrdagi. Bo'lmagan, shahrdan. Bu boshdagini o'zlaring nofozliklaring tufayli astanovka uchib ketgan. Yaxshi qilmagansizmi? Har bir taklif, har bir suhbat. Qaranglar, qaranglar sizlarga savol. Mana shu yerdan boshqa joy bo'lmaydi deb o'ylaysizmi? Yo'q, bo'ladi. Orqa tomondan qilib bersa hech bo'lmasa. Qaysi orqa taraf? Biz aravalar yurmaydigan joyda yuramiz. Bizni hozirga olib borganingiz bilan foydasi yo'q. Qarang, biz mana shu narsaga to'lov qilyapmizmi? Ikkitadan kontraktim bor. Qizim o'qiydi kontrakt, o'g'lim o'qiydi kontrakt. Orqa taraf qanaqa joy? Mana orqa tomon. Qulay, har nima tomon qulay, prosta bular o'zi. Damas turgan joy bor-ku. Mana mashinalarni qo'z burgar bor. Ha, bularga qarang. 10 ta odam mashinada turgandan ko'ra, 10 ta odam mashinada turgandan ko'ra, Humoynaga yuring, birga borib ko'raylik, aka. 1000 ta odam ichiga joylashtiraylik. Olib boraylik, deyapti shahrdan. Aravalar yurgan joyda biz zontik qo'ya olmaymiz desak, yana tushunmayapsiz. Voy, men sizga mana qarang, zontik qo'yamiz. Kredit tushuntirib beraman, qarang. Mana 2-3 zontik qo'yamiz. Bizga ham 480 ming chiqarib beradimi? Yo'q. Bo'ldingizmi, ana ko'rdingizmi, shartnoma, shartnoma kelyapti. Tekin o'tiramizmi? Biz tekin o'tiramiz. Bir oy o'tdiklar. Yo'q. Menga mana bitta qulayta beringlar, baxtimchaga bo'lsa ham sotib turaylik. Yana bir mana qarayinglar, Humoynaga. Vaziyatni hozir yana oydinlashtirmoqchiman. Bu tadbirkorlar, mana bizni ahrona, mana bizni siz xodimlarimiz bor. Bular bizani takliflarimizni nimagadir juda ham baqir-chaqir qilib olishyapti. Birinchidan, ikkinchidan ko'p tadbirkorlar o'zaro kelishmovchilik bor.
biz doğru şartnoma beryapmız, şart şartı yaratıyapmız de. Lekin bunlar uzları bilen çıkışma yaptı. Mana şu kim siz brokerlarni hozir kechirasiz. Yo'q, kechirasiz. Tuhmat qilgani uchun bu ayol, biz bu ayolni qarang. 2 yilda endi ko'rdik. O'zlari deb gapiryapti. Bular tuhmat qilyapti hozir. Bu narsa bo'lmagan narsa. Man siz qildingiz demayapman. Yo'q, siz qildingiz demayapti. Bu ayollar turib ketib bo'ldi. Ularni cho'ntagi ko'tarmagani uchun. Opa qarang, opa. Opa. Bir-birimizga yaqin turamiz. Pastroq-pastroq gaplashing. Iltimos, bir o'zingizlarga qimmanglar, iltimos opalar. Maylimi? Bu ayolni tashlab bu ayollar aytgan odamlar yo'q umuman. Biz gaplashgan erkaklar yo'q umuman. Bitta erkak bor, mana bular. Menga anaqa qo'ygan, kelasan, buyruq berasan, yig'ishtiray, yig'ishtirmasa musur berg'atasan degan bu bor. O mana milliy gvardiya bor. Seni syonkaga olishga umuman xodimlarda haqqing yo'q deb qo'limga telefonga yopishaman deganim. Opa, eshiting gapimni. Gapimni eshiting, eshitinglar. Iltimos. Hozir bu yerda sizlar xohlamaydigan bo'lsanglar, eshitinglar. Sizlar xohlamaydigan bo'lsanglar, chiqarib yuborishga haqqingiz bor hozir. Sizlarga boshqa joydan, o'zingiz xohlayotgan joydan ikki taraf ham hozir norozi bo'lsa, sizlarga ham norozi bo'lmasin opa. O'sha turadigan joyingiz. Bularga ham noqulaylik tug'dirmasin o'sha joy. O'sha yerda ham borib ko'ringlar, o'sha yerda ham. Yo'q, qarang. O'sha yerda keldik, xo'p deng. Bizga arava skuter anaqa bo'lyapti. Biz agar o'sha yerga boringlar, uni ham gaplashamiz. Bo'ladimi gaplashsa u yerda ham? Bo'ladi. Mana ko'rsating endi joyini. Dilar. Men sizga aytib beraman. Mayli, endi kalatkacha u ham qaysidir nasibasini terib yuring deb yuribdi, deng. Siz ham nasibingiz bor. Odam ham yo'q deb aytaman. Men sizga aytaman, odam yo'q, bo'tdi ko'rsatganim yo'q, xaritasini oldiga boraymiz. Mana mana boshdan sanasiz. 40 ta fura mash tomonida turibdi. 40 ta fura narigi tomonida turibdi. 80 ta fura hozirgi holatda turibdi. Bu ertaga mana tarvuz qovunlarimiz hammasi bo'shiydi, mash furaga to'la. O'tgan yil qishda ko'rgansiz. Mana furalar ekan meni chiqqan bo'lar. Undan tashqari mana mash meva qatorimiz 5 ta qator. Hammasi mana lubo odam shu yerda tadbirkorlardan so'rasiz, aytadi 24 soat shu yerda shu odam. Etakchi kartoshka qatorimiz bor, 3 ta kruz dokimiz bor. Guruch qatorimiz bor. Faqat mashinada aytayotganingiz yo'q, boshqa joy ham bor. Ha, u mana bitta zelin qatorimiz bor. O'tgan bir 300 ta tadbirkor o'tiradi o'rtasiz. Kechqurun ishlaydi faqat. Men sizga aytaman, endi bitta mayli bitta zelin kechqurun ishlaydi. Sizlarga taklif berganda o'zingizga qachon ketasiz uyingizga? Joy tanlaylar deb aytiladi. Tanla, mana bizga bozor. Hammasini ko'ring, hammasi mashinasining ichida ko'rpa to'shagi bilan yotadi o'rtada. Qarang, bozor ku, yo'lchaga menga imini menga aytgan, o'shda gapirganimda, sen joy tanla, o'sha yerni ko'rsatsin. Agar senga ma'qul tushmasa, o'sha orqa tomonni gapirib ko'raman. Gaplashamiz, anaqa bo'lsa turib turasizlar deyilgan. 10 minutga kirib yetib bormadi-da, qaytib chiqib boshqa narsa bo'lib ketdi. Biz bilan yo'lchakani umuman uchrashtirmayapti bozor ko'mdi. Faqat Komil aka bilan gaplashyapmiz. Faqat aka uka bilan gaplashyapti. Boshqa hech kim bilan biz gaplashtirmayapti. Masalan, o'z shartnomamda shartnomamni men to'xtab turib bitta narsa gapiray, sekin bitta gapiray. Vaqtinchalik bo'lgan. To'xtang, men shartnomamni o'z xohishim bilan men shartnoma ishlatmayman yoki pul to'la olmayapman deb men yopmadim. Mani shartnomamni ijara shartnomamni boshlig'ini o'zi yopdi. Yopilgandan keyin men bir necha bor siz ogohlantirish berdingiz. Kirdim o'sha mehmonxonaga 17 marta kirdim. Xohlasa kamerani ochirsin. Shartnomamni qayta ishga tushirmoqchiman. Menga suvga emas, suv sezonim o'tdi. Kofe, choy, qutukka qilib beringlar deb iltimos qilib kirdim, lekin meni iltimosimni hech kim bajarmadi. Qilinmaydi u narsa. Hali boshqa yoqqa ketasan derdi. Men aytdim, boshqa yoqqa ketishga sharoitim yo'q. Men o'tdimda ishlolmayman, kechqurun. Joyini o'zgartirasan. Boshqa joyga keta olmayman. Faqat xohlasam shu yerda joy iloji bo'lmasa orqa tomonimga ko'chishim mumkin dedim. Orqamga o'shanda ham men 50% klient yo'qotaman. Hozirgi paytda qarang, men oyda shartnomasini yopib qo'ygancha shartnoma to'laganim yo'q. Shartnoma bugun qilsa ertaga pul to'layman. Qarzga olsa ham to'layman. Orqa tomonimda otganingizda borku, bitta joyga yetasiz. O'sha mashina turadigan turargoh, avtoturargohga yetasiz. Joy o'zgargan, o'zgarmaydi unda. Joyingizni shu turargohni bu tomoniga qo'ymoqchisiz. Bo'lmaydi. Men bu turak bor. O'sha gamburgerda yonidan xohlayapman. Nimaga endi gamburger turibdi? Uni yonidan biz ketmayapmiz. Nima sababdan? Biz gamburgerdan oldin turgan insonlarmiz. Kerak bo'lsa o'sha to'xtatib beramiz bizga.
tök tortib bering deganimiz ham tök tort. Biz yozdi, yoz, qishdi, qish demay, o'sha yerda topsak, topmay o'tirdik issiqlarda. Lekin hozirgi paytga kelganda bizni qishda chiqarib yuboradi. Ko'p so'ragan paytingiz bo'lgan. Yo'q, so'ragan bo'lganda, o'shani qatoriga ko'chsa, o'tda tochka bor, o'tdan tok tortiladi deb aytilgan. Bo'ldik, ana, xuddi shunaqa beringlar. Iltimos. U paytda tok masalasi bo'lgan. Masalasi bo'yicha ham, shahrning masalasi bo'yicha ham shahrda aytilgan, boshida bizga majburan qo'l qo'ydira turganda, sizlarni chiqarib yubormaymiz. Mobodo mana shu joylarda qurilish bo'lib qolsa, boshqa bo'lsa, orqaga Akfadan do'kon qurib beramiz. Do'konga zo'r bozorga sizlar ham yaxshi bo'lib o'tirasizlar degan. Mana zamonaviy bozorda biz shalaba bo'lib o'tiribmiz. Bizga umuman sharoit yaratib bergan yo'q. Quruq asfaltga 20 ming kam 2 million pul to'layapmiz. Yana uning ichida nalog ham to'laymiz. Mayli suv do'kon suv sezoni o'tdi deyapmiz. Shartnomamizni o'zgartirib berishini xohlaymiz biz. Shartnomamizni o'zgartirib kofe, choy. Nega bu seslar kofe, choyga aravaga ruxsat beryapti? Imini bizga shartnoma qilib bermayapti. Nima sabab? Nima sabab? Kofe, choy, ovqat aravalarda ham sotiladi. Bizga ruxsat berilmayapti. Qani joyi? 3 yildan beri shu o'zlarimiz bor. Qani pirashkasiga eting. Bo'sha joyini mashli o'tasindi. Mana bo'shatadi. Xolagan joylarni, xolagan joylarga, bori joylarga, xolagan joylarga qarab qasmingizni qalasga boring. Boring deydi. Dey bo'shatsin joyini. Bizni qo'yiling shaqonda. Sizlar o'zingizni ko'rmadinglar bu narsaga. Siz yaqinda keldingiz. Qarang, siz yaqinda. Savdoda. Kel bo'ldi, klient yiqqanmizga. Savdoda opa. Hozirgi paytda meni sharoitim yo'q. Kontraktim tayyor turibdi, kreditim tayyor turibdi. Kvartira turaman edi 300 dollardan tayyor turibdi. Mani sharoitim yo'q. Boshqa yerga ko'chish, yana shartnoma qilishga. O'zimni joyimdagi shartnoma ochib bersin. Hech haydayotgan yo'q. Orqa tomonimga ko'chaman. Kim haydayot? Yordam beringlar. Iltimos, iloji bo'lsa 5 oyga bo'lsa yordam bering. Bo'tdi deyapmiz-ku, menga qarang, men sizga to'm. Qishda haydayotgan bo'ladi sizda. Hech kim sizni chiqib ketmaydi. O'sha komilaga ham ayting, bozor ku, mana biz yonimizga kelmadi. Shuncha odam qatib kelish kerak edi. Biz yonimizga kelmayapti, kela olmayapti. Borib, bitta Shuhrat aka bordi, Qashqurot aka ham qatta yuribdi, bilmayman. Bizga aytgan, musurga irg'itmasin. Urosim ichim ketmaydi bu. Xo'p, gapni qisqa qilamiz. Aka, o'sha joyi bo'ladimi, olib bera olasizlarmi? 1-2 oyga bo'lsa ham o'sha joyi, o'sha turgan joyini. Aka, uni men sizga aytaman, transport vazirligidan. Humoynaga, transport vazirligidan. Bilasiz, GAIdan. O'tdi ham qatnov doimiy qatnov joyiga ruxsatini bermaydi. Bermayapti ham. Kelib sizlarga gapirayotdimi? Bermaydi, hatto hozir ertaga o'sha yerda odam bo'lsa, yo avariya bo'lsa, nimadir holat bo'lsa, ruxsat bergan biz. Birinchi o'rinda. Ha, o'tda yo'q deyshotdi. Boshqa joyga turishga rozimisizlar? Boshqa joyga 2 yil davomida kam bo'lgani uchun, boshqa bo'lgani uchun changa. Sizlar bozor hozir yaxshi bo'lib yurib ketgani uchun kimdir u joyni mo'jallagan. Qamal onda qilaylik. Agar shundan shunaqa ko'zi bo'lmasa, qani oddiy misol, boshqa inson ko'zi bo'lmasa, o'sha yerda men 3 yildir shu mashtaman, tadbirkorlik qilaman. Odam yo'g'ida ham, borida ham o'tirdim. Pattasini to'lamadim, o'g'irliklar bo'ldi. Mani kam nima desam bo'ladi. Bitta joyga 5 nafar sinim bor uyda masalan-da. Ha, xo'p. 10 yil oyoqqa turgan, lekin bir sim ham tushib berishmaydi. Qarang, boshqa taraflardan dokumentingni olib kel, xo'p. Olib kirsa bo'ldi, dokument turgan, yopdi. Bo'ldi. Nima desam, joyida. Boshqa odamni ko'zi bor. Qo'pol qilib gapirganda, qo'yib qo'ygan, pul yeb qo'yganmi? Nima qilsa kerak? Bo'lmasam nimaga u choy? Martgacha nima qo'yib bera olmayapti? Qishda turib, qishda. Bitta kiyimimiz kishda bo'lmasa bizlar. Qatan bo'lib qolaylik degan. Masalan, 2 oy hech bo'lmasa 3 oy berishar. Yo'q, bermayapti-da, baraka topkur. Men sizga aytaman, men sizga aytaman. Kim bilan? Bayda yo'q, ruxsat beradi. Men sizga aytaman, bir oylik kim ruxsat beradi? Komil aka degan bor. Komil aka kim? Ofisga borsa. Ofisga bor. Boringlar, aka bo'lmasa o'sha yerga. Hayda borishdi yo'q. Boringlar o'sha yerga. Zaga Bahorgachon, Bahorgachon. Mana sizlar olinglar-da, siz bermaymiz. Mayli, Bahorgachon suv pulidan o'tib olaylik. Shundoq ham ketamiz. Kimdirimiz Rossiyaga, kimdirimiz chet davlatga Turkiyaga. Chunki nima sababdan? Sabab qotda muammosi mana shu yerda o'tirganlar bor hozir. Tushunasizmi? Chunki shu insonlar bizni mana bunaqa qilibdi. Lupoy gaduge majbur qotgan o'zimiz O'zbekistondan chiqib ketishga qo'rqgan. Inson sizlarmi? Nima qilmaysizlar? Kelganlar, qarang, biz o'tiramiz-da, qarang-da. Biz 6 oyga jonslardan iltimos qilib, bizdan jonni qo'zg'atmaylar. Arni uyini ham buzishga masalan, hech kim haqqi yo'q misolda. Buzsangiz, ular ham chiqib chaqadi sizlarni, masalan-da. Bizning iltimosimiz 6 oyga jon.
Şu toluğuyla tolap, hangasını çoğalı kılıp, altı kişi atmanı, bahar geldiğinde yani bana yaz birem, şu an altınayım kere bu sefer. Hatta bahar gece temi tursayla, biz ayağımız bile hani işleyin de, ketamızı, ben şundan gitmem. Yerdeki kilip, bana sizge altı ruhsat verdi. Sizdeki kilip transporttan, transport bazılıkıdan, pazarlıydan, başka başka teşkilatlardan kip durup, işte taraf top gitse, ruhsat bergeniniz için sizlere cevap verirsiniz. Şunca payet ruhsat verdiler mi? Ben sizge tamam, sizlere cevap verirsiniz. Şunca payetten beri kiri bursa, kiri bursa, şunca payetten beri. Ben şimdi tadbirkarlarımın işte tarafını en tuğla bürgeniz. Kim tuğla bürgeniz? Bir tanesi bazar tuğla bürgeniz. Bazar, siz tuğla bürgeniz tuğla bürgeniz. Ben sizge tamam, ben bazarı kadımım ben mi? Ben öyle bir otken için, ben öyle bir otken için, ben bazarı kadımım ben mi? Hemasını bileme, hemasını getirme. Altı ay veriyle. Altı ay bir üçün normal. Altı ay verdik, böyle uz ayağı bilen, uz hakşı bilen. Silahı hiç kim bodardan hedef çıkarma yaptı. Halesiz bu tuğumuz oda kılıyor. Öyle, bu tuğumuz oda kılıyor. Altı ay koy veriyle onu. Altı ay kanak kılıyor. Hakkı ne bak kılıyor. Sen hocayın aldık. Bana bir ay, bir ay bir gütü kibir aldık. Bir ay bu miydi? Ne bu? Bana ben nanti çöyle bağlam, nanti çöyle. Ha, yine 100 bin kudur verin. Yine kare. Yine. Siz bir anısın, ben hiç okumuyorum. Ben siz getirdim ben. Ben ya? Ben ya. Ben ya. Ben ya. Hürmetli tadbirkarlı. Bana uzara. Vaksımıza, müzakaralarımıza benimki tohtatış vaktiyem geldi. Bu kişiyem çerçedili. Barça narsanı hazır bana tarmoq orqali qo'yiladimi, qo'yilmaydimi bilmadim-u, lekin O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Kodeksida bu ko'rsatilgan bizning roziligimiz amalga oshirib bo'lmaydi. Shuni ham aytib qo'yishim kerak. Siz xodimsiz. Hozir. Endi mana bizga xodim tariqasida hozir yangi yilda 10-dekabrdan boshlab barcha joyga hokimiyat archasi o'rnatiladi. Sizda mana hozir oktyabr oyida bir so'm pul to'lov undirilmayapti. Endi hozir mana mana shu bir vaqtda shu yilda mana ozgina yana ishlasanglar-da, ammo lekin yangi yildan keyin boshqa joy taklif qilinsa, shuni o'tishga rozimisizlar? Birinchidan. Ikkinchidan sizlar tadbirkor tariqasida soliqlarni to'laysizlar, ammo lekin bu soliq to'lovlarini bizaga bahona ham qilishga haqqingiz yo'q, bizaga aytishingiz ham haqqingiz yo'q. Undan tashqari yana bir narsani aytib qo'yaman. Shartnoma bo'yicha ichimlik suvi oldi-sotdi bilan shug'ullanasizlar, to'g'rimi? Lekin bu ichimlik suvidan tashqari o'tdi boshqa tovar, ya'ni tamaki mahsulotlari, boshqa mahsulotlar baribir sotyapsizlar. Shu boshqa uzr, men sizni gapingiz bo'lmadi. Maylimi oxirigacha aytsam. Boshqa turdagi tovarlarni, shartnomada ko'rsatilmagan tovarlarni sotishga sotmayman deb, balkim yo tushuntirib berasizlarmi, yo mana Humoyonjonga va'da berasizlarmi, yo yoz berasizlarmi, bilmadim, buni o'zingizlar hal qilinglar. Ammo lekin sizlar orqali kelib tushayotgan jarimani biz to'layapmiz. Bizani ham to'g'ri tushuninglar. Tadbirkorlik subyektlarini erkin kafolatligi to'g'risida qonun asosida 19-modda yozilgan ustavda yoki tadbirkorlik subyekt guvohnomasida yoki boshqa hujjatlarda ko'rsatilmagan faoliyat turini amalga oshirishingiz mumkin, ammo lekin bu faoliyat uchun litsenziya, kerakli sertifikat, kerakli ruxsatnoma olmaguncha sizlar buni tarqatishga, sotishga, chakana savdo tariqasida sotishga haqqingiz yo'q. Sizlarga bu jarimalarni umuman aytmayapmiz. Korxona ma'muriyati, korxona rahbariyati tomonidan biz o'zimiz shuni to'lab kelyapmiz. Shu o'zini bizga va'da beryapmiz. Bo'ldi, bu boshqa qaytarilmaydi. Bo'ldi, bu tadbirkorlarga tushuntirish ishini olib boramiz. Bu tadbirkorlarga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Mana endi hozir rahbariyat tomonidan mana taklif kelib tushdi. Yil shu noyabr-dekabr, to'g'rimi? Oylar? Yo'q. Hozir mana sizlar taklif bilan chiqyapsizlar-ku. Bahorgacha. Yo'q, bahorgacha emas. Hozir hozir bugun 29-oktyabr, to'g'rimi? 20 oktyabr deymi? Bugun. 1-dekabrgacha faoliyat olib borasizlar. 1-dekabrdan keyin xabarlaring bor. Shahzoda bilasiz, archa qo'yiladi, nariyoqqa. Nari tomonga archa, o'tgan yildan archa qo'ygan. Undan oldingi yildan Bektemir tuman hokimiyatida archa qo'ygan. O'tgan yillari bozor bunaqa gavjum emas edi archada. Bu yil odam ko'p.
Arşa koyulgenden ki mutkayla kurgansız atrafı biton tosik alıp gelip yokken de ütler halk sayılgı akı buladı. Sizler doğru düşünüşlerden gerek. Hazır sizlerde, zon işlerinde kimdedir ak, kimdedir karasalı falan başka böyle yaptı. Bazarga mihman keli yaptı. Turizm böyle yaptı. Şu başı diyeyim sizlerge eğitiliyordu. Sizler sel motor düşünü yapsın. Sizler düşündürüp mü benim? Lekin turistler keli yaptı. Bazaran bu Özbekistan'da yüzü de sizlerge başka joydan joy teklif kılmadı. Noyabr oyi 1-dekabrgacha faoliyat olib borasizlar, mana takliflaring eshitildi, rahbariyat tomonidan aytildi. Boshqa joydan joy olasizlar-ku. Ma'lum bir qismi o'sha joyga o'tganlarning to'lovini chegirma qilib beradi. Qishloq sharoitlaridan kelib chiqqan holda, ma'lum bir qismini haliga ertaga o'ylamanglar 10% yoki 5% degan narsa bo'lmaydi. Ma'lum bir qismi sizlarga chegirma qilib beriladi. Mana shunday qarorga kelindi. Rasman shartnoma tuziladi. Yo'q, men yangilikka 10 kun, 20 kunlik rasmiy bo'shatib berib turinglar desiz, bo'shatib berilsin. Mayli, umuman yig'ishtirib turamiz. Taktiki bilan. Yangi yildan keyin o'tgandan keyin tirikchiligimiz uchun yarashtirib turib turaylik bahorgacha. Bahorda hamma xohlagan joyga chiqib ketadi. O'sha sizlar qatta desalar, kechirasiz. Hozir to'g'ri, sizni eshitdik taklifingizni, ammo bizga ham to'g'ri tushunasizlar. U yer saylgoh bo'lgandan keyin chakana savdo amalga oshirilmaydi. Mana qarang. 10-dekabrdan. Qarang, 10-dekabrdan archa qo'yiladi. 10-emas, 8-dekabrdan biz bo'shatib chiqib ketdik boshqa joyga, turib turamiz. Masalan, boshqa Kalesga bo'lsa ham qaytib turamiz. Yo, mendek bo'ladi. Yo, Kalesga yoki boshqa joyga ko'chib tursak, biz uchun ma'qul tushib qolsa, balki o'sha yerda qolib ketamiz. Biz Shohbekatni chetib turamiz. Yo, bir qandaydir bir joyga. Zo'ntigimiz pul yig'amiz. Hozir sizlarga o'sha avto Shohbekat hududida taklif bo'ldim, kimga dedi? Bo'ldi menga. Kimga? Menga aytdi. Lekin dedi. Siz nima deyapsiz? Hammalar aytmasinlar dedi. Xo'p. Meni biz mayli bitta kirs, mayli men bitta o'zimni o'ylayman, ya'ni yonimda bittasi kirsa ham maylida, ikkalamiz bo'lishamiz. Xo'p, mana. Buni ham tirikchilik bor. Lekin 5 kishi bo'lmaydi aka. Bitta gaplashaylik qizlar, mana. Sizlarda sharoitlaringdan, sharoitlaringni hisobga olib, shu yerda tadbirkorlik faoliyatlaringni yuritayotganlaringni hisobga olgan holda, bozor ma'muriyatining rahbariyati ham sizlarga tomonga yuryapti. Sizlarda bozor hududidan haydab chiqarish hech kimda niyati yo'q. Bozor rahbariyati shaxsan o'tdi, o'zlaring ham guvohsizlar, to'g'rimi? 3-ta 4-talaringdan men shaxsan o'zim piyoda yurib, joy ko'rsatib chiqdim, to'g'rimi? Qaysidir kuni, 3 kunmi, 4 kun oldin. O'tgan hafta. Ha, o'tgan haftada. Shuning uchun mana avto Shohbekatda ichida hudud taklif berilyapti. Boshqa joylardan taklif berilyapti. 1-dekabrgacha faoliyat olib borasizlar, shu 1-dekabrgacha bo'lgan holatda ma'muriyatga uchrab boshqa joydan joy tanlaysizlar. Ko'kat ulgurji bozoridan. Bu tomonga o'tsak bo'lmaydimi? Ana bitta kampir qolgan-ku, bir o'z o'tiribdi. Bu yoqqa qarab. Damas yo'nalishi deyapsiz. Xuddi shu yerga o'taylik bo'lmasa. Hozir o'tib qolamiz. O'sha yoq bormaymiz. Bir xil zo'n qilib, o'sha qatorga o'tib qo'ya qolamiz. Mayli, chiqmasa avtobusga o'tib o'tamiz. Shunda biz avtobusga o'tib o'tamiz. O'zimiz klientlarni saqlab qolamiz, o'sha avtobusni. O'zimiz klient saqlab qolamiz. Bir tomoni yo'lda borib, yemaydi-da, shu archa tomonga orqaga borib o'tgan narsasini yaqib qo'yamiz. Hozir 1 minut. Taklifingizni eshitdik. Siz boshqa joyga hozir ko'chirsiz. Sizga qulay joyda ko'chamiz deyapsizlar. Shu qulay joyda faoliyatimizni davom ettiramiz deyapsizlar. Ammo lekin soliq to'lovi, shartnoma asosidagi to'lovlar, chakana savdoni qonun qoidalariga amal qilish, bozor talablariga amal qilish, oziq-ovqat mahsulotini sotish o'zini shart-sharoitlar bor. Sanitariya epidemiya xizmatlari tomonidan ko'rsatilgan belgilangan sanpin bor. Oziq-ovqat hamda ovqat mahsulotlarini sotadigan tadbirkorlik etyapti. Agar sizlar mana shu quyidagi hozirgi yuqorida aytib o'tilgan qulayliklar asosida o'zingizga bo'lgan qulayliklar asosida, ammo aytib o'tilgan talablarga rioya qilsangiz, biz hozir rahbariyatga sizni taklifingizni yo'naltiramiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, har bir bozor talabi qonun qoidalarga rioya qilgandan tashqari har xil hozirgidagi bu zontik deyapsiz, yo boshqa tom shifr yopiladigan buyum nima deydi uni? Zontlarni har xilligi emas, bir xilda amalga oshiramiz degan kafolatni olasizmi? Bu ikkinchidan.
Uchinchidan, hozir siz mana o'zimiz o'rnatamiz, o'zimiz yaratamiz, o'zimiz qilamiz. Shu masjidni o'zimizga qulaylik uchun o'zimiz yaratib o'rnatamiz deyapsizlar. Ammo lekin ertaga shu 1 oy, 2 oy o'tgandan keyin bizga mana men shuni shu faoliyatimni amalga oshirish qilgan ishlarimni ketgan ham hajm xarajatlarini menga qoplab bering degan niyatingizlar yo'qmi qilib men shundan bir xavotir olib o'zi sotmaydi qilasizlarmi demoqchidim. Aytgan bo'lganda men 2 yildan shu mashhurat aka biladi o'tirganman o'sha yerda hamma narsani o'zim qilib o'tirganman. Shu paytgacha shunaqa qilib bering demaganman. O'z to'lovlarimni vaqtida to'layman. Unaqangi, masalan, bu paytda men o'qotdim, sotilmaganda, lekin shartnomamizni o'zgartirib berishni xohlaymiz. Suvda qolmaymiz biz. Chunki mana qari oddiy holat, arabada yurganlar ham kofe, choy, oddiy xotok sotadi. Yo'q, mana pechenyelar, yopiq narsalar sotamiz. Tayyor mahsulot. Tayyor mahsulotni sotamiz. Chunki qishda biz suv sotmaymiz. Agar shartnomamizni jiddiy oshirsa ham mayli. Shunday ham o'zgartirib berishni xohlaymiz biz. Biz suvda qolmaymiz. Mana shartnomamizni ochirsin jiddiy. To'g'ri, sizni hozir taklifingizga quloq soldim. Siz aytayapsiz, qish mavsumida, sovuq paytda suvni sotishga zarurati ham yo'q, buni xohlamaymiz ham. Shu shartnomani o'zgartirib, kofe, choy tayyor mahsulot, o'zingiz ishlab chiqqan oziq-ovqat emas, tayyor mahsulot, bu shirinlik, qandolat mahsulotlari, pechenye mahsulotlarini sotishga ruxsat berishga bering deb so'rayapsiz, to'g'rimi? Ana o'sha shartnomaga shu tayyor mahsulotni sotish hamda choy, qahva, qahva deydi. Shularni mahsulotlar bilan savdo bilan shug'ullanish to'g'risida ruxsatnoma bersak-da shuni shartnomaga kiritsak-da, ertaga yana sizni peshlavhangizda tamaki mahsulotlari yana kelsa. Buni qanaqa tushuntirib berasiz? Menga hozir eng qiziqtiradigan narsa hozir men sizga haqiqatda yo'q deb aytaman. Bu narsa mana 24 yildan shu qo'lida faoliyat yuritganman. 2 yil bo'ldi kelganimga. Bu tamaki mahsulot deganda O'zbekiston ishlab chiqarish sigaretlari. Baribir bu narsa sotiladi. Chunki sotilmasa, mana biz qatorni qattiq ushlaganimiz bilan boshqa qatorlarda bor. Yo'q, endi tamaki mahsulotini yashirincha sotish kerak emas-da uni. To'g'risini aytaman, baribir sotiladi narsa. Men hozirda o'zim ham va'da beraman, sotiladi. Kelinglar, Shahzoda. Aytishkini haqiqat. To'g'ri aytyapti. Men yomon ko'raman. Ishga o'taylik-da. To'g'ri gapirishlar. Ishga o'taylik. Ha, ishga o'taylik, kelinglar. Endi ishga o'taylik. Noqonuniy faoliyat olib borish bilan tegishli davlat organlari bor, ular shug'ullanadi. Kelinglar, biz hozir bu yerda bu masala emas, o'ylaymanki, joy masalasiga o'tib ketyapmiz. Hozir sizlarga yetkizdim. 1-dekabrgacha sizlar o'sha joyda faoliyat olib turasizlar. Bozor ma'muriyati, rahbariyat tomonidan mayli dedi, bir oy o'sha o'zlarini nima deydi, qarzlarini nimasini yig'ib olib, keyin 1-dekabrdan bo'shatasizlar. 1-dekabrdan boshqa joylarga joy olasizlar. 1-dekabrgacha sizlar boshqa joydan joy olishlaringiz kerak. Sizlarga bir oy muhlat vaqt berilyapti. Mana sizlarning yuzlaringizga hech kim qo'l tirab chiqargan yo'q. Joy, sizlar to'g'ri tushuninglar. Sizlarga men tushuntirdim hozir qizlar. Real, men hech kim tarafda emasman. Iltimos, Shukrat aka, sizdan iltimos qilaman. Mayli, o'sha qatorda bering. Mana qayerda turdik-ku, Damas qator, bu yerga qarab turamiz-ku. Biz hech qachon avtoshoh bekatga qaramaymiz. Bitta joyga ko'chib qo'ya qolaylik, turaylik. Ana u desa. Biz qarab turamiz, u avtostoyankani orqasimi yoki avtostoyankani? Damazda bizga qarab turadi. Biz avtoshoh bekatdan Damazlarga qarab turamiz. Yo'q, chunki bitta ayol turibdi. Avto parkovka, avto transport vositalari. Yo'q, chiqmaydi-ku orada. Opajon, maylimi siz savol berdingiz, sizning savolingizga javob beryapman. Avto turargohida, avtobus yoki boshqa transport vositasi o'tadigan joyda taqiqlanadi. Siz agar yo'q avtotransport ko'chasi emas, bu yo'lakda emas, boshqa yo'lak desangiz, biz hozir sizni taklifingizni mana quloq solib chiqdik. Rahbariyatga biz ham o'z o'rnimizda xodim tariqasida hozir ma'lumotnoma beramiz. Shu 1-dekabrgacha amalga oshirib ko'rilib chiqiladi. Ungacha turib turaylik. Yo'q, mana 1-dekabrgacha hozir qaror mana sizlarga aytyapman. Joy tanlashingiz kerak demoqchi. Hozir mana 1-dekabrgacha mayli hozir sizlar birdaniga mayli deyapti rahbariyat. Birdaniga chiqib ketmasin-da. Bir oy muhlat, bir oy vaqt berilyapti.
o'shanda sizlar bozorda istagan joylaringda, o'zlaringa qulay, o'sha odam yuradigan joydan joy tanlaysizlar. O'sha joyda faqatgina katta yo'llar bo'yimas, haligi xavfsizlik qoidalari rioya qilgan holda o'sha ko'rsatilgan joylar bor. Pomidor bodring bor, to'g'rimi? Ko'kat ulgurji bozori bor, mana bu sitrus mevalari bor, qovun tarvuz bor. O'sha hududlarda joy tanlaysizlar, o'sha joylardan joy beriladi. 1 dekabrgacha joy olishlaring kerak o'sha yerdan. Agar bo'lmasa, sizlarning shartnoma tuzilmaydi. Hozir ham shartnoma bo'lgan. Hozir ham shartnoma, sizchazim tuzilmaydi. Lekin yana bir narsani takrorlab o'taman. Mana hozir oktyabr oyida shartnoma tuzilmadi, ammo lekin siz o'z faoliyatingizni amalga oshirib kelyapsiz. Ma'muriyatga, korxonaga ijara haqqi to'lanmadi, bir so'm pul olinmayapti. Bu ham nima deydi, bizga ziyon bo'lsa ham, lekin tadbirkorga bizani yaratib bergan qulayligimiz hisoblanadi. Endi hozir mana dekabr oyigacha ham hech bo'lmasa qaysidir miqdor to'lanadi, kamaytiriladi. Endi o'sha to'liq shartnoma bo'lmasa ham bir oyga tuzilib harakat qilamiz, lekin 1-dekabrdan joyini bo'shatishingiz shart. Kelishib oldik-ya? Qara, Xumar keladimi? Xumar, yana bir marta aniqlik kiritayapman. Ko'p 3-chi marta takrorlab yaxshilab eshitinglar. 1-dekabrgacha sizlar bozor ma'muriyatiga uchrab, boshqa joydan joy olasizlar. O'sha boshqa joyga ko'chib o'tasizlar-u, o'sha joyda sizlarda to'lovlaringizning ma'lum bir qismini chegirma qilib beradi. Ya'ni boshqa joyga o'tganlaringizga munosabati bilan. O'sha nomingizni chiqib qo'y. O'shani. Hozir to'xtang. Chegirma bo'ladi. Endi balkim 10%mi, 50%mi buni hali ko'rib chiqamiz. Lekin yaxshilab quloq solishingiz mumkin. Mana Humoyun jurnalist bo'lganlar uchun mana hozir gapimni juda ham tushunib turibdilar. Agar biz shartnoma tuzsak-da, shartnomani to'lovini olmasak, antikorrupsionna agavorka to'g'risida qonun bor. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Hozir soliq inspeksiyasi yoki boshqa tashkilotlar keladi-da, siz mana shartnoma tuzdingiz, ammo pulini olmayapsiz. Bu pulini qay tariqada olyapsiz? Balkim siz naqd olyotgandirsiz. Nimaga korxona hisob raqamiga tushmayapti degan savol tug'iladi. Bizani ham to'g'ri tushuninglar. Yashirinib biz endi bir oy sizlarga tekin deb mana bir oyda harakat qilamiz, chegirma qilib beramiz deyapmiz. Lekin umuman pul olmaymiz desa ham korxona ham ertaga inqirozga uchraydi. Nimaga buni hech kim tushungisi xohlamayapti? Bizni yer solig'imiz, mulk solig'imiz, endi solig'imiz bizani hech kim atmin qilmayapti. Mana biz shuncha ish sharoit, tadbirkorlarga shunchalik sharoit yaratib beryapmiz, ammo lekin bizga birov kelib, korxona masalan Food City Tashkent sizlarga rahmat, shunchalik bizga chegirma qilib beryapsizlar, shuncha tadbirkorlar tekinga ishlayapti deb biror marta hech kim hech qaysi sotsialniy internetmi yo axborot vositalarida bu nimaga yuritilmayapti? O'shaning uchun sizga oxirgi marta tarqamish uchun 1-dekabrgacha iltimos, shu yangi joyni tanlaysizlar. Shartnoma tuzilgandan keyin shartnoma asosida ish olib borasizlar. Shartnomaga ma'lum bir chegirma kiritib beramiz. Boshqa hech qanaqa taklif, uzr, biz ham faqat ziyonga ishlayapmiz. Bo'ladimi? Kelishib oldikmi? Kelishib oldik-ya. Mana dalil isbotda. Bir oy shundaydan keyin faqat gaplashamiz. Yana bir qishda qaramiz. Ya'ni bir oy ichida shunaqa rahbardan so'rab naqlanadi. Yordam berasizmi, harakat qilib berasiz? Biz shundoq mana hozir mana Shukrat aka bilan qilibman. Ko'proq Shukrat aka bilan biz oldindan gaplashib kelganmiz. Men endi sizni ko'ryapman masalan. Huquqshunosmisizmi? Uzr, kechirasiz. Men bo'tdi, rahbariyat tomonidan ishga qabul qilib olinadigan shaxslar, xodimlar barcha bozorga chiqib o'zini tanishtirish huquqiga ega emas. Shartdan emas. Shartdan emas. Keling, hozir ikki tomonlamaga qo'yaylik. Hozir sizga qaror yetkizdik. Yana vaziyatdan kelib chiqqan holda rahbariyat bilan maslahatlashib, tadbirkorlarda ham foydasiga, mana shu savdo majmuasining foydasiga kelishgan holda muomala murosa qilib ish faoliyatini olib boramiz degan niyatdaman. Shunga kelishdikmi? Hozir mana shu gapdan keyin agar sizlar qaytsalaring, yana ana o'zlaring mana shartni buzgan bo'lasizlar. Mana xolis guvoh oldida biz kelishdik, to'g'rimi? Syomka bo'ldi bo'lmasa ham hammanglar ko'rgan bilan. Shunday qotamiz, demakmi, bizni Shukrat aka yordam bering. Shukrat aka bir kishi ketgan. Ko'chishimizga to'g'ri kelyapti. Hozir kesma bo'lib qolyapmiz. Qahraton qishda kelyapmiz. Hozir bir oydan nima? Ayni yangi yil arafasi. Bu
Yangi yil arafasida hamma joyda savdo bo'ladi. Qo'shimizda ketamiz-da. Siz mana Damas yo'nalishini aytyapsizmi? Bir ayol bilan xolos. Aytdi ko'pida bilasizmi? Ko'p pulni to'lamadi. Bitta yosh katta ayol turdi. O'sha pulni to'lamasa chiqib ketdi. Mana avtobusda nimalarimiz kofe ichi degan narsalarni o'zimizga tortib olaylik deyapman. Ular ham sarson bo'lib yurmasin. Hozir siz bergan taklifni rahbariyatga yetkazamiz. Qanisha. Biz korxona rahbari bor, uzr, ma'muriyati bor. Biz o'zimizdan o'zimiz Shuhrat aka bilan kelamiz, va'da ham bermaymiz, taqozo ham etmaymiz. Hozir siz shu takliflarni yana bir marta qayd etaman. Avtoturargoh bo'lmasa, avtobus yo'nalish marshruti yo'li bo'lmasa, umuman yo'l harakati qoidasini buzadigan yo'l kesishmasi bo'lmasa, biz hozir rahbariyatga bu bergan taklifingizni yetkazamiz. Tushuntira oldimmi? Ammo lekin har bir xodim, Food City Toshkentga kelgan xodim o'zini barcha ijarachilarga tanishib o'tirishi shart emas. Uzr. Qonun bo'ldi, kelishib oldik. Bo'ldi, kelishib. Choy beradigan o'zlar bizga yo butkami yo anaqa akrama qistak bo'ladimi? Nega bu 24 soat ishlaydi? Siz hozir bergan taklifni, siz bergan uzr kechirasiz. Bergan taklifingizni hozir rahbariyatga oldin aytaylik. Rahbariyatga oldin taklifingizni yetkazaylik. Voy rahbariyat. Yo, men qarang, men sizga to'g'risini aytaman, akvaga hozir hech kimga ruxsat berilmaydi. Bu savolingizga javob. Birovdan so'rab, yugurib, avorib yurmaydi. Akvaga xohlagan joyga qaytga bo'lsa, akva qurolmaydi. Shuni to'g'ri tushunasizlar. Mendan chiqqan fikr emas bu. Xo'p. Kadastrdan ruxsatnoma olishimiz kerak, uni hokimiyat tasdiqlash kerak. Keyin har bir tumanni o'zini arxitektori bor. Sizlar o'ylaysizlarki, bu xususiy mulk bo'lgan joyda, har joyda duch kelgan joyga akva o'rnatish. Kechirasiz, bizani ham o'zimizani davlatimiz tomonidan belgilangan qonun qoidalar bor. Agar hozir biror narsani buzib, kadastrda ko'rsatilmagan narsani qursak, ertaga jarimani kim to'laydi? Sizlar to'lamaysizlar. Biz sizlarga yordam beramiz debchi, jarimani biz to'laymiz. Mayli, hammalaringiz ko'rganimdan xursandman. Sog' bo'ling.